Ailəri. Hörmətli Şəvqət Miramanoviç, ayni paytda mənə farzandlarım bilan iloz kech qurunda ko'rinmayapti mana. Mana shu farzandlarim bilan. Mana yana Andijon viloyatidan Nazirova Muhayyo opa qizi bilan mana yotibdi. Ayni paytda mana bosh vazir qarorgohidamiz. Senatda oldidan haydab yuborishdi. Biz mana ko'chada qolganimiz uchun mana ko'chada yotibmiz. Havo juda ham sovuq. Bolalarim mana masalan maktab boshlangandan beri maktabga borishgani yo'q. Shavkat Miromonovich mana bu farzandlar O'zbekiston kelajagi. Mana O'zbekiston kelajagi mana bu yerda yotibdi ko'chada. Mana endi hozir yana aytaman. Qorong'i bo'lgani uchun mana ko'rinmayapti. Qadrlar. Mana Shavkat Miromonovich men qanchadan beri pullarimni olib bering. Bundan tashqari vaqtincha tergov yakunlanguncha pulim nima bo'lguncha unguncha vaqtincha boshpana so'radim shahardan sizdan. Lekin ko'chada bolalarim mana shunaqa yotganiga qaramasdan sovuqda. Reaksiya nol Shavkat Miromonovich. Mana bugun oddiy misol Milliy gvardiyadan issiqqina choy ichaylik deb kipitok so'radik. Lekin kipitok 2-3 marta so'rasak ham telefon o'ynab o'tirishibdi. Parvo ham qilishgani yo'q. Mana Shavkat Miromonovich. Shavkat Miromonovich, mani pullarimni olib bering iltimos. Boshqa hech narsa kerak emas. Tez pullarimni olib bersangiz men sizdan hech narsa so'ramayman. So'ramaganman ham Shavkat Miromonovich. Oldim. Mana shu go'daklarimni rizqini. Yordam bering, sizdan shuni yordam so'rab, yordam so'rayapman Shavkat Miromonovich. Bolalarim ko'chada qoldi. Sovuqda. Men shantaj yoki yolg'onga qilayotganim yo'q. Chindan ham biz ko'chada qoldik. Mana yana bitta oila bor, Nazirova Muhayyo opa, mana hozir gapiradilar, ikkinchi guruh nogironi ekan. Turing Muhayyo opa, gapirasizmi? Turasizmi, gapirasizmi? Ha, gapiraman. Mana Muhayyo opa, men kameraga olyapman Muhayyo opa. Uxlayapsiz. Ha, mana yotibmiz. Mana. Andijon viloyatiga qaramasdan, hozir sovuq kun bo'lishiga qaramasdan, ikkinchi guruhga nogironiman, prezident qabulini talab qilaman. Kirmagan eshigimiz boshliqlar, rahbarlar qolmadi. Oliy sudni raisi Komilovga ham kirdim. Najot bo'lmadi. Bosh prokurorimiz 2019 yil noyabr oyida shaxsiy qabuliga kirganman. Shundan viloyat prokuroriga buyruq berdi, ammo lekin biroq viloyat prokurorimiz firibgarga yon bosib taqdimnoma yozish bilan ovora firibgarlarga yon bosyapti. Faqat jabr ko'rganlar, faqat jabr ko'rib yotibmiz biz. Turib olay. Noqulay. Nogiron opa, nogironlar o'shancha qiynalib nima qildilar, endi mayli. Shavkat Miromonovich, sizga murojaat qilganlari uchun mana turib oldilar, sizga bo'lgan hurmatlari yuzasidan. Mana bosh vazir qarorgohini oldida yotibmiz. Yotganimizda ham hamma yo'g'imiz o'g'illatdi, yotibmiz. Kecha kechki payt prezidentimizni qarorgohi tinch deb kameralar bo'ladi deb, kecha pulimiz yo'q, kvartira istaganmiz, hamma yo'q qimmat ekan, ozgina yotsak tinch zamonamizda. Shavkat Miromonovich, kvartiralar nihoyatda qimmat. Maklerskiy $400 bitta kvartira. Maklerskiy 50% $600 berishingiz kerak yoki 300, o'zi $300 oylik. Qayerda bor ekan o'sha $300 oylik olmaydi-yu O'zbekistonda juda ham katta 400 qanaqa qilib bu juda yaxshi emas Shavkat Miromonovich. Oddiy xalqda o'ylaylar, hech kim o'ylamayapti. Men o'zim ikkinchi guruhga nogironlik pensiyasi olaman, 400 ming so'm olaman. Bitta Toshkentga kelib ketish uchun qancha men hozir rasxod qildim. Hozirmiz doim kelaman, hech narsa natija yo'q, boradi. Osha viloyat prokurorining tepasida yozsi korrupsiyaga qarshi kurash Akmal Burxonovga murojaat qildim. Prokuratura shu yana Fozilov men senga o'tgan safar javob berganman deb urgide bo'lib noilojligidan yana o'zlari bizga javob xati yo'lladi. U javob xatingizda hech qanaqa qoniqmayapsiz. Xalq qabulxonalari umuman ishlamayapti. Qaytga borsa shu
kimni tepasidan shikoyat qilsa shu odamga boradi, faqat o'zimga gapim to'g'ri deb turib javob qaytaryapti. 3 kundan beri mana biz ko'cha deyotibmiz, to'g'rimi? 3 kundan beri sizni prokuratura yaxshi ishlamagani uchun, sud yaxshi ishlamagani uchun, Komilovlarni, Nig'matilla Yo'ldoshovlardan qoniqmaganimiz uchun faqat sizga ishonamiz. Sizdan boshqasi biz hech kimga ishonchimiz qolmadi bizni. Umuman firibgarlar yaxshi yashayapti, jabr deydilar, yana jabr ko'ryapti. Etga borsangiz, betga borsangiz ma'muriy qilib qo'yapti. Qaytga boraylik, biz o'zimizni qamab qo'yishadi. Ma'muriy javobgarlikka tortishadi. Mas'uliyat cheklangan jamiyatdoshim, onam uyini noturarga aylantirishdi. Kadastr hujjati bo'lib, garov bo'lishiga qarashmasdan siz o'tgan yili Andijon viloyatiga may oyida bordingiz. Sizdan keyin ishchi xodimlaringiz qolgan, shularga kredit masalasi bo'yicha men kirmoqchi bo'lganman, mahalla raisimiz aytgan, shunda borsam olanoni Sharxon sharmanda qiladi deb Sharxon prokuror sohibib sohbaka meni yangi bo'lgan nachalnik Melisa Akramxonga ayttirib, ikkita Melisa xodimi qo'llarimni qayirib kredit so'rab borganim uchun meni ma'muriy jazolab davlat xavfsizlik xizmati xodimlariga tashakkur bildiraman. Shular meni bu terrorizmi, bu ayol ishchi o'rin yarataman deb ariza yozganimdan keyin shtrafga qo'ydirmadi, lekin ogohlantirish oldim. Sharxon ma'muriy sudini soti milliard kredit olib ishchi o'rin yaratganingdan bilib qo'y, men seni ogohlantirdim, yanagi safar men seni qamayman deb menga shu gaplarni gapirdi. Shavkat Miromonovich, yana shuni ta'kidlab o'tamanki, masalan biz kelsakda mana siz erkin fikrlashda, ya'ni svoboda so'z erkinligini bergansiz, lekin mayli qayerda bo'lsa, agar haq bo'lsalaring prямой efir qilaveringlar degansiz. Bu sizni farmoningiz, ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni Shavkat Miromonovich. Lekin biz prямой efir qilamiz desak, Milliy gvardiya xodimlari, ichki ishlar xodimlari nima deyishadi? Chiroyli gaplashaylik deyishyapti. Mana hozir ham Milliy gvardiya xodimlari ko'chada qoldik. Men hozir prямой efir qilaman desam, yaxshi gaplashaylik deydi. Nima yaxshi gaplashaylik, Shavkat Miromonovich? Ha, u chunki o'sha Milliy gvardiya xodimini bolalarini qonni to'q, usti but, issiqqina uyda yashashib o'tirishibdi. Lekin o'zini nimasini, joyini, lavozimini o'ylab, u bizga yaxshi gaplashaylik deyapti. Lekin yaxshi gaplashaylik degan odam bir piyola issiq suvga olmadi. Issiq suv bering desak, telefon o'ynab o'tiribdi. Shavkat Miromonovich, shuncha ministrlar chiqyapti, bironta ministr bizga nima yotibsizlar, kiringlar mana qa deb birontasi bizni so'zimizni tinglamadi, eshitmadi. Lekin rahmat ichki ishlar xodimlaridan, mana man bir ikkitasini bilaman, mana shu Yunusobod tumanida ular aytishdi, biz harakat qilamiz deyishdi, lekin haqiqiy mutasaddilar hech qaysinisi yordam beradigan yo'q. Mana Shavkat Miromonovich, balog'atga yetmagan yosh qiz, mana yoshda bronxiti bor, mana shu bolalarni qarang, mana shular go'dagilar. Sizni qabuliy so'rab yotibdi shular ham. Mana shular ham bu bizni yoshlarimiz, Shavkat Miromonov, mana hozir qorong'ida O'zbekiston kelajagi ko'rinmayapti. Mana endi men turishga hozir majbur bo'laman. Mana shu bolalar mana shu yerda sovuqda yotibdi, Shavkat Miromonovich. Mana qorong'ida mana ko'rinmayapti hozir, chunki svet yo'q. Mana shu yerda yotishibdi. Mana ko'ringda, mana Shavkat Miromonovich, qarang, mana shu yerda biz, mana 6 ta yosh bola mana shu yerda yotibdi. Mana qarorgohni oldida, mana nima bosh vazir qarorgohi 17, mana sizni senatingiz, mana Shavkat Miromonovich, mana e'tibor qaratishingizni so'raymiz, sizni qabulingizni so'rab qolamiz. Shavkat Miromonovich, sog' bo'ling, salomat bo'ling, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin.